Assalomu alaykum Chorvoyston obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. 2026-yil 29-yanvar hafta kuniga payshanba. Bugun sizlar bilan Marhamat tumani Chapayev mahallasi To'rko'chada yangi bo'g'oz, yaqin bo'g'oz sigirlarimiz bo'ladi. Bunisi o'zingizlar bir qiziq ko'rasizlar. Ko'rinishiga gap yo'q. Toza shved, yelim holatlarini bir ko'rib qo'yinglar. Buni baxsa bolasi yerga tushgandan keyin bitta onamiz, opamiz, xolamiz sutini sog'ib ichib yuraveradi. Bolalarimiz xursand bo'ladi. Bu narxini qancha dedinglar? 29,5. Ha, 39,5. 39,5. O'zim hayron bo'ldim 29,5 ga. Iltimos qilsa ham, tizalasa ham bunaqa mol bermaydi aniq. Holatiga bir ko'ringlar. Turishini qaranglar. O'ta go'zal. O'zingizlar bir qiziqib ko'rasizlar. Yelim holati orqalaridan. Shved toza shved. Yelim holatlari ham juda zo'r. 2,5 litr suti bor. 2,5 litr suti bor ekan. Tuqqandan keyin 10 litr bemalol, kam 10 litr olsa bo'ladi. 4,5 oylik. O'ta go'zal. 39,5. Endi bunisi rossiyskiy farudalarimizdan. Onaxonlari juda qiziqadi bunaqa mollarga. Kinolardagidek holatlarini ko'ringlar. Turishini qaranglar bu jonivorni. O'ta go'zal variantlarimizdan. Yelim holatlari. Yuvoshligini qaranglar bu jonivorni. Bolalaringlar o'zi tagidan o'tib yuraveradi bemalol. Bu necha oylik bo'g'oz? 8 oylik, 7 oyga olaveringlar, 7,5 oyga. Orqa holatlari. Bu narxini qancha dedinglar? 27,5. 27,5. Bolasi yoniga tushgandan keyin 35 tepasida sotilaveradi. O'zingizlar hisob kitobda olaverasizlar. Turishini qaranglar bu jonivorni. Onaxonlar sevimli rossiyskiy farudalaridan. Ha. Mana qora shahzoda deydimi? Bunisi qora malika. Onaxonlar sevimli mollaridan. Yuvoshligini qaranglar bu jonivor. Yuvoshligini qaranglar. Yelim holatlari tozalanmabdi, lekin bir tozalab olsa bo'ldi. Yuvoshligini qaranglar. Kichkina bolani yoniga tagidan o'tkazib berardim-u, bolalar kichkina bolalar ketib qolibdi. Necha oylik bo'g'oz bunisi? 6 oylik. 5,5 oyga olsanglar ham bo'laveradi. Mana holatlari. Turishini qaranglar jonivorni. O'ta yuvosh. Yelim holatlarini ko'rsatdim o'sha. Mana juda go'zal. Bunisi narxi qancha? 19,5. Yengil. Pulim ozgina kamroqdi degan akalarimiz, tog'alarimiz, xolalarimiz qiziq ko'rasizlar. Bolasi yoniga tushib qolgandan keyin juda narxlari ham o'zgaradi, holati ham o'zgaradi. Bitta xolani og'zi ham yopiladi, qo'polib aytganda. Mana yana bitta sizlarga. Go'zalligini qaranglar buni. Go'zalligini. O'ta ham go'zal variantlarimizdan. Bunisi ham qora shahzoda desa bo'laveradi. Birinchisiga bo'g'oz. Bunisi narxi qancha edi? 6 oylik bo'g'oz. 20 tepasida bu mollar bozorda. Qancha deyapmiz? 17,5. Narxlar. Xo'raskan narx bo'lib ketibdi-yu. Bunaqa molni bozordan topa olmaysizlar bu narxga. O'ta go'zal variantlarimizdan. Mana turishlari. Yuvoshligini ham ko'ring. Ozgina qo'rqyapti. Endi onaxonlarimizga ena bola kerak. Ena bola olaman men. Bitta emas, 2 ta olaman bittani puliga deganlarga ham bor mana.
Bitta bolasi bor. Mana bolasi yonida turibdi. Eng qizig'i bolasini ham qonida bor. Shunaqami? Bolasini qonida bor? Yo'qmi? Narigi enasi. Ha, enasining qonida bor ekan. Bir bosh emas ekan, u ikki bosh emas ekan bu. 3 bosh ekan kamiga. 6 oylik bo'g'oz ekan. Sutdan chiqqan-a bu? Ha, o'zi ko'rinib turibdi. Bor. Yelim holatlari. Orqasidan ko'rinishini ham bir ko'rasizlarmi? Ena bola ikkalasi. 30 millionga bozorda yo'q ena bolalar, sigirlar. Aynan shu qora shahzoda variantlarimizdan. Buni qancha deyapsiz hozir? 26,5. 30 tepasida ena bola sigirlar. Yana enasini qonida 6 oylik bolasi ham bor. 2 bosh emas, bir olganda 3 bosh mol olasizlar. Xo'p. Bu mollarni olmoqchi bo'lganlar qaysi nomerga aloqaga chiqadi? Hop, ko'rib aytib yuboramiz. Ungacha ko'rib turamiz. Holatni qaranglar. Mana bu bolasi. Juda go'zal. Bo'lmasa nomerni videoning tagiga yozib qo'yamiz. Videoning o'ziga ham yozamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarni bir qator aytib yuboramizmi? Boshdan. 90lik nomerimiz 205 21 28. Aloqaga chiqaverasizlar. Ena bolamiz 26,5. 17,5 ga bunisi. Qora shahzoda, qora malikamiz. Bunisini qancha dedik? 19,5. Kami bor albatta, hammasini kelishaveramiz. Va. Bunisiga qiziqinglar. Rossiyskiyimiz. Narxlari 26,5. Va, bu shvedni qaranglar turishini. Oyoqlariga qiziqib ko'ringlar. Yo'g'onligini. Bu yana katta bo'ladigan variantlarimiz. Bunisini qancha dedik? 39,5. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 90lik 205 21 28.